Yana atkazmi, buni kim hal qiladi o'zi? Jonga tegdi-ku, yana atkaz. Kim hal qiladi? Qayerda hal qilsam bo'ladi? Xonadonga gaz olib kirishim kerak, gaz yo'q. Jonga tegdi hammasi. Hammani qiynayotgan narsa bor. Yagona darcha orqali ariza topshirishni o'rgatdingiz texnik shartga. Faqat rad javob kelyapti deyishyapti. Noyabrdan beri 2024-yil. Bu yerda hozir sizlarga mazmunini o'qib tushuntirib beraman. Keyin videoni oxirigacha ko'rsanglar, kimga borib shikoyat qilsanglar, to'g'ri texnik shart olishinglarni tushuntirib beraman. Kimga rad javob kelgan bo'lsa, birinchi ochinglar, o'qinglar. Hujjatlar to'liq taqdim etilmaganligi sababli hudud gaz ta'minoti AJ tomonidan tasdiqlanmayapti deyapti. Loyiha va texnik hujjatlar bilan hudud gaz ta'minoti AJga murojaat qilish tavsiya etiladi deyapti. Muallif Abror Ferdashevich Yo'ldoshev. Bu yerda nima deyilyapti? To'liq taqdim qilinmagan deyapti. Bu to'liq bo'lish uchun oldin texnik shart olish kerak-ku. Texnik shartga rad javob berishyapti. O'zligini chiqarilgan mamutda mana bayonoti deyapti-da, o'zida внутренний chiqargan protokol bo'yicha hammaga atkaz qilyapti. Rad javob kelgan kimda kim yuborgan bo'lsa arizani, rad javob kelganlar hamma rad javobini olsin-da. Muqimiy 98 Toshkent shahar Muqimiy ko'chasi 98-uyga borib, hudud gaz AJga borib murojaat qilasizlar. Pastda ishonch raqamlarini yozib qo'yamiz o'shani. O'sha yoqqa borib telefon qilib, mana shu rad javobinglarni olib borib ko'rsatasizlar. Nima asosida bizga rad javob berdinglar deysiz. Yozma ravishda sizlarga tasdiqlab bersin. Nimaga rad javob berilganini mana qilib barcha hamma hujjatlar to'liq taqdim qilinmagan, boshqa qilinmagan, bunaqa bahonani hamma ham SMSda yozib yorishi biladi. Shu rad javobinglarni olasizlar. Muqimiy 98 yana qaytaraman, Toshkent shahar Chilonzor tumani Muqimiy ko'chasi 98-uyga borasizlar. Pastda ishonch raqamlarini yozib qo'yamiz. O'shanga telefon qilib borib uchrashasizlar, murojaat qilasizlar. Hech qayerda yozilmagan, hech qanaqa vazirlar mahkamasining qarori ham chiqmagan texnik shartga rad javob berilsin hammaga deb. Sog' bo'lasizlar, like va podpiska kutaman sizlardan.